o'zgidromet markazi tezkor axborot bilan chiqdi hafta oxirida qor yog'ib sovuq bo'lishi kutilmoqda assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar kanalimizga xush kelibsiz kanalda yangi bo'lsangiz video ostiga birdona like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang o'zgidromet markazi o'n olti o'n yetti o'n sakkizinchi fevral kunlari o'zbekiston hududida kuzatilishi bo'lgan ob havo ma'lumotini e'lon qildi toshkent samarqand sirdaryo jizzax viloyatlarida havo birasi bulutli bo'ladi o'n oltinchi fevralda yog'ingarchilik kuzatilmaydi faqat toshkent viloyatida ba'zi joylarga yomg'ir yog'adi o'n yettinchi fevralda yog'ingarchilik yomg'ir qor yog'adi o'n sakkizinchi fevralda ba'zi joylarga qor yog'ishi mumkin sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib g'arbdan yetti o'n ikki metr sekund tezlikda shamol esadi harorat o'n oltinchi fevral kechasi va kunduzi yetti o'n ikki daraja iliq o'n yettinchi fevralda kechasi va kunduzi uch daraja sovuq 18 sakkizinchi fevral kuni kechasi 8 daraja sovuq kunduzi esa 3 daraja iliq bo'ladi qoraqalpog'iston respublikasi va xorazm viloyatlarida havo biros bulutli bo'ladi 16 oltinchi fevral kuni ba'zi joylarga qor yog'ishi mumkin 17-18 o'n fevralda yog'ingarchilik kutilmaydi harorat 16 oltinchi fevral kuni kechasi 8 o'n daraja sovuq kunduzi esa 8 daraja sovuq o'n yettinchi fevral kunlari kechasi 11-16 daraja sovuq kunduzi esa 8 daraja sovuq 18 sakkizinchi fevral kuni kechasi 11-16 daraja sovuq kunduzi esa 05 daraja sovuq bo'ladi